Assalomualaykum obunachilar. Mana tovuqlarimizga joylarini qilib, yangi qo'noqlar qilib, yangi joyga olib kirdik. Mana o'sha bitta tug'ibdi. Mana tuxumni bitta qarab. Mana tuxum, ana ishda, ana qizim ko'rsatyapti. Qayerga tug'ibdi qizim? Ana ashga tug'ibdi tovuqlari. Va bitta tuxumi bor. Mana tovuqlarimiz. Obunachilar, like bosinglar bitta. Bo'lajak bloger. Dada mana tuxum. Mana obunachilar. Mana tuxum. Da addin yotib turibdi asl. Mana. Qamasak qochib ketib qolyapti. Bunisi yana bola. Inasida ekan, bolasi chalish. Shu tuxumga yaqinlashib qo'ygan bu Mana. makanlar. Bular ham tuxumlar. Mana shu bitta tuxumi turibdi. Chempionlarimiz. Mana uni ko'rsat donlarini. Bu ushlanmagan uchun dikki bo'lib qolgan. Tulagimiz zot uchun ushlab turibdi. Qo'yvar demin. Makanimiz o'zi tuxumga kelib qolgan. Ha bitta o'rdaklarimiz. Mana o'rdakimiz. Ularning ichiga bitta tovuq qo'yishib olgan. Bitta tovuğumuz ham bor bitta ya. Bu o'rdak xona. Bu o'rdaklar yangi olingan. Donasi ekan, qo'ras. Makonlarni 100 mingdan oldik. Uni bitta kattasini erkagi u 180 mingga oldik. O'dakni ko'rsat. Bitta ishda ko'rsating. Mash. Qoching qizim. Qo'rqib qolar. Qurdak bo'lib qoladi. Xudosi yozib bilaman shu o'rdaklarimizni nima bo'lishini ko'rsatib olib boramiz. Nima bo'lyapti? Nechta ko'paydi, tuxumga qachon kiradi? Tuxumga kirganlargacha hammasini ko'rsatib olib boramiz. Mana shu kanalimizni kuzatib borsalaring, hammasi bo'yicha qanaqa kasallari bor, kasallanadimi, barini shu kanalimizga yoritib boramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalga like bosish esdan chiqmasin. Podpiska tashlash. Shu o'rdak, tovuqqa qiziqadigan tanishlarimni jo'natib qo'yamiz.